Kelinposhi, Tabiiy. Qayerqa qaramang, erkaklardan ko'ra ayollar ko'pi mashina haydayotgan. Ahamiyat berdingizmi? Mana ham yaxshi ham o'qitgan ekansiz, oyijon. Ko'rdingiz, bekorga emas Sizni ekan. o'rtaga borib kelyapman. Manga o'xshagan yurish ko'p qaynanajonlarga shunaqa kelinlari o'qitganligi yaxshi. O'zim ham o'qib olaymikin, faqat O'qib oling, sizga oyijon. Og'irligim tushyaptimi deb xijolat Yo'q, bo'lyapman, yo'q, kelinposhi. lekin qulaydi, o'zingiz ham borib kelasiz, aylaning. Opam ham bolalarni bog'chadan, maktabdan olib kelib yuraman, sizga ozgina yordamim tegadi, deb bo'lmasa. Тройка larimizga kelgan обзор larini qilib beramiz, kutinglar. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narx va razmerlarni aytib o'tamiz. Avtoledilarimiz kiysa bo'ladigan ikki xil rangdagi shunaqa тройка larimiz kelgan, модный, стильный. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 1 million 70 ming so'm. Davlat muassasalarida ishlaydigan ayollarimiz uchun juda ham qulay bo'lgan тройка miz, matosi shunaqa плотный trikotaj. Razmerlari turk razmerida 44, 46, 48, 50 razmergacha, narxi 1 million 485 ming so'm. Aynan kuzgi havolaga mos bo'lgan ro'molli va ro'molsiz ayollarimiz ham kiysa bo'ladigan shunaqa двойка larimiz, razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 1 million 5 ming so'm. Aynan hozirgi ob havo uchun shunaqa trikotaj matosidan двойка larimiz ikki xil расцветка da. Razmerlar turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxlari 1 million 130 ming so'm. Kuzgi kolleksiyamizdan joy olgan yana bitta двойка miz, sizlar yaxshi ko'rgan qora rangda. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 1 million 45 ming so'm. Matosi yumshoqligini qo'yavering, kiysangiz o'zi ixcham qilib yig'ib qo'yadigan двойка ikki xil расцветка da. Razmerlar turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 200 ming so'm. Ertalab ishga, kechki payt gap-gashlarga, mehmondorchilik kiysa bo'ladigan двойка lar qidirib yuribsizmi? Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 1 million 45 ming. Assalomu alaykum, yaxshi keldinglar? Yaxshi kelasizlar, kelinglar. Bomber stil tikilgan, oldi qismlari tugmachada, yubkalari ham shunaqa kenggina fason bo'lib ketgan, ikki xil расцветка da. Razmerlari turk razmerida 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 200 ming so'm. Hojonam, sanatoriyga dam olishga ketyapsizmi? Do'mboqqina ko'hlikkinamisiz? Manga двойка laringlar bormi deb so'rayapsizmi? Aynan siz uchun olib kelib qo'yganmiz. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Narxlari 1 million 25 ming so'm. Muslima, обзор o'zida sotib qo'yamiz shakar. Sarpaga qo'yishga hit bo'lgan shunaqa двойка larimiz, yubkalar плащёвка matosidan, razmerda 38, 40, 42, 44 gacha, narxi 1 million 205 ming so'm. Ma'lum bir sabablar bilan do'konimizga kelolmayotgan bo'lsanglar, aniq o'lchaminglarni bilsanglar, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.